Tursin, xira, mana bu yerda kimdir turibdi. Hayot yoki jon. Voy xudoyim! Kanishni jonim, voy! Tur o'rniga qoch! Ketdi. Eslaringdami, yoshligimizda zo'r maqol bo'lardi. Xo'sh, qanaqa? Ikkita chetda o'rtoq. O'rtasida bo'lsa mani boshim. Tur. Voy, voy, bola suvga tushib qoldi. Voy, choptoli bu yoqqa. Bu yoqqa qo'lingni ber. Yordam Voy, o'lasan, o'zing yetib olarsan, biz qoch. Qo'rqma, qo'rqib ketma, iltimos. Yordam. Dami bitta takoy qiz bilan tanishdim. O'rtoq, bu ishlarning yomon. O'rtoq, nima bu? Voy! Onangni. Jigar, nima uchun bunaqa baqirasan? Aralashma, ko'tingni qistir. Mani yaxshi ko'rgan qizim Mali degan qiz bo'lardi. O'shani eslatib yubordi onasini emsa. Ha, billa. Jonim. Shunaqa zaybal qilib yuborardi. Qistir jigar, qo'lingni ol. Shaptoli bormi? Qistir deyapman. Ya Alhazar! Voy xudo, man senga aytgandim, bo'yanib yurgin deb. Hayot yoki jon. Eshitdingmi, kimdir gapirdi. Voy, onasini emsa. Voy xudo! Alishtir, o'zing yetib olarsan, man qochdim. Menga tegma, iltimos. Siyib qo'yaman hozir. Nima qilyapti u? Kim edi bu? Tegma. Qodirali. To'xta! Ajratmaganingdami Antonini chiqarardim. Jigarmasang yaxshi bo'lsin dedim. Kimni boshi bu? Nima bu? Voy onamacha. Kimni boshi? Voy jallod! Mana buni boshi ekan! Voy onasini yemsan, qoch! Bola qotirlaring! Onasini yemsan! Sattor aka, bo'lib qoldingizmi? Mana bu yozilib oling. Ko'tingni qiz. Onasini yemsan. Ah, ketyapsan. Xuddi kiningni ko'rib qolganda qochishingni qarab, shashvar bile.